Ana ondan keyingi ayetlerde Allah subhanahu ve teala yeryüzünde Allah bergen rızıktan kıdırınlar deydi. Keyin e'amintum men fi sema. Osmondagi zot sizlarga sizlarni yerga yutkazib yuborishdan sizlar omondamisizlar deydi. Ana o'sha oyatni haligi Alloh osmonda arshni ustida qaror topgan deganlar dalil qiladigan oyatlardan biri shu. Bu oyat karimani tafsirida ul mufassirlarimiz aytganlar. Allohga makon isbot qilish ma'nosida emas bu oyat. Chunki oyatning bir qancha tafsirlari bor. Birinchidan oyatning tafsirlaridan biri shuki deyilgan. Makka mushriklari butlarga sig'inishardi, lekin katta xudo osmonda deyishardi. Bular shafoatchi deyishardi. Shunaqa toifasi bor edi. Ularga xitob qilinyaptiki, sizlar mana bu but sanamlarga ibodat qilyapsizlar, lekin bularga ibodat qilishinglar Allohning azobiga, unga shirik bo'lgan shirik keltirganlar uchun Allohning azobiga sabab bo'ladi-ku. Osmondagi zot, sizlar osmonda deb e'tiqod qilgan zot, sizlar osmonda deb yakka xudoni haqiqiy yaratuvchi bor. Bular shafoatchi deyishardi-ku. O'sha haqiqiy yaratuvchini ular osmonda derdi. Sizlar osmonda deb bilayotgan zot sizlarni yerga yutkizishi mumkin-ku deb ularga nisbatan osmonda degan xitob bo'lgan degan tafsir ham bor. Mufassirlarimiz bu gap bu tafsirni ham aytadi. Ba'zi mufassirlar Imom Olusiy keltiradilar osmondan ya'ni azob farishtasi nazarda tutilgan. Osmondagi kishi deganda degan tafsir ham bor. O'z-o'zidan bu 2-3 xil ma'no kelgandan keyin mutashobihga aylanadi. Ikkinchidan bu oyatda fissama aslida osmonning ichi keladi. Fi ichida bo'lish kerak. Lekin uni alaga ustiga deb ta'vil qilinadi. Agar ta'vil qilinsa ham osmonda, osmonning o'zida bo'lish kerak. Alaga ta'vil qilsa ham osmonning o'zida bo'lish kerak. Osmonning o'zida bo'lsa birinchi osmonmi, ikkinchi osmonmi, yettinchi osmonmi? Yettinchi osmon bo'lsa ham bo'lmaydi. Chunki undan keyin kursi arsh bo'lish kerak. Hadislarda turibdi. Nima bo'ladi endi? Bu oyat Alloh subhanahu va taoloning makoniga dalolat qilmaydi o'zi asli. Oyatni zohiriy noto'g'ri tushungandan u fikrga borilgan. Oyatning o'zi agar taammuli tadabbur qilinsa oyat Qur'onni tadabbur qil deydi. Agar tadabbur qilinsa bu oyatda Allohni osmonga deyishga bu oyat dalil bo'lmaydi asli. Ular chiqib olib mingta dalil bor deydi. Agar mingta bo'lsa ming og'zini ham noto'g'ri tushungan bo'ladi.